Samarqanddan shov-shuvli holda bir badbaxt basseynda suzaman deb cho'kib ketishiga oz qoldi. Yoshligida tog'oraga ham cho'milmagan bu badbaxtga basseynda cho'milishga kim qo'yibdi deysiz? Buni ota-onasi qayerga? Maylida, ota-onada ham nima ayb? Mahalla raisi qani? Qayerga qarayapti? Nimaga javob bermayapti? Hozir qutqaruvchilar buni qutqaraman deb o'zi ham cho'kib ketishiga ozgina qoldi. Qutqaruvchilar mayli go'yo basseyn egasi qanday javob beradi? Nima deb o'ylaysizlar? Bu kishi cho'kib ketgandan keyin basseyn egasi qanday javobgarlikka tortiladi? Basseyn egasi ham 1-2 yilda qutulib ketar, lekin qutqaruvchining holiga maymunlar yig'lamaydimi? Uning bolalarichi, oilasichi, uylanmagan bo'lsa-chi? Akaga rahmat, lekin bir tarafda endi o'ldim deb xursand bo'layotgandim, kreditlarim kelib qolgandi. Lekin bir tarafda mashinamga полный bak benzin soluvdim. Akaga rahmat, lekin ha dushi o'lib ketishim aka. Men to'g'risi qutqarib juda katta yordam qildim deb o'ylamayman. Bu bizani vazifamiz, xalqimizga yordam berishimiz kerak. Men bitta ikkita kitoblarda o'qigandim to'g'risi sun'iy nafas haqida. O'shanda nafas gapirib. Bu onang Shunaqa ham noshukur odam bo'ladimi? Mayli, joni sog' bo'lsin.